Ra'no! Qayoqqa ketyapti? Ra'no bilib qoldi shekilli. Dada, Ra'no? dada, anu qo'shni dada. Tohir aka emas, dada. Boshqa kimdir o'lib qoldi ya, dada. Nega aytdilaring? Aytmanglar degandim-ku. Azoblardan qiynaldi jonim, ko'klarga tutashdi ohu fig'onim. Tohir aka bo'lmagan. Olam tur bulutlar zoru afg'onim, muncha arzon bo'ldi arzonda jonim. Toshlar otishdi, peshonga sari eshik yopishdi. Qayoqlarda qolding, do'stim, olam? Muncha arzon bo'ldi arzonda.